Bizlarni o'zbek xalqi bir juda ajoyib xalqda. Bu videoni men bir oylar oldin qo'ymoqchi edim. Endi vaqt bo'lib qoldi. Aytib beraman sizlarga. Bitta like bosingda, bir zo'ridan keldi, bir maza qilib kulamiz hozir. Oldimga keladi. Rasmga tushsak bo'ladimi deydi. Ha, bo'ladi. Biz kibr yo'q, bir tapiqqa yurgan bola quchoqlashib, o'pishib rasmga tushamiz. Zirt zirt pirt pirt deb. Bu qizlar telefon borki, man ko'tarib kelayotgan telefonlar. Taymerda turadi biladi. 3 sekunddan 10 sekundgacha. 3 sekundlar mayli chidasa bo'ladi. 5-nikini ham bir bala qilib chidaymiz. Mana tepada vaqt ketib yotadi. Mana 10 sekundlari borki, ana shunday telefonni ushlab olamizdan o'tiraveramiz qarab. Aka, bu safar kelasizlarmi ko'rayotganlar? Bu safar kelasizlar rasmga tushaylik deb. 45 minut, yarim soatga qo'yib kelsangizlar, ana shunday qo'yib qo'yib tomosha qilib turaveramiz. Hamma bizaga qaraydi. Mayli. Jonlari sog' bo'lsin, taymer esdan chiqmasin. To'ylar muborak. Zirt zirt.